Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Avvalambor kelayotgan ro'za-i Ramazon hammangizga muborak bo'lsin. Alloh omonchilikda, yengilchilikda bu ro'za Ramazonlarimizni o'tkazib olishlikni o'zi nasib qilsin. Avvalambor Vayner Farhod ukamizni o'tib qolgan munosabati bilan menga bir ikkita ularni yaqinlari aloqaga chiqib, Ka'bada ekansiz, Allohni oldida ekansiz, duo qilib qo'ying, ko'pchilik duo qilib qo'ysin deb so'rashganda, avvalambor Alloh Farhodjonni savol-javoblarini oson qilsin, oxiratini obod qilsin. Bu dunyoda nimaiki yaxshi amallar qilgan bo'lsa, u dunyoga katta-katta qilib zaxiralar qilib bersin. Qorong'i go'rlarini nurga to'ldirsin, yo Alloh. Bu dunyoda Farhoddan boshqa kimiki, jamiki mu'min musulmonlar o'tgan bo'lsa, Alloh ularni savol-javobini oson qilsin, oxiratini obod qilsin, qorong'i go'rlarini nurga to'ldirsin. Ulardan qolgan insonlarga Alloh sabr tavfiq bersin. Avvalambor sabr. Kimki bu dunyoda Allohni baytiga kelish niyat qilayotgan bo'lsa, Alloh bu baytlarga o'zi chaqirsin. Inshaalloh Alloh hammamizga ko'rib bu dunyodan o'tishlikni nasib qilsin. Robbana atina fi dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allohu akbar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Sizlar bilan Shusayev. Hurmatli bizni tomosha qiluvchi do'stlarimiz, aka-uka, opa-singillarimiz, umra safari bo'yicha bizda juda yaxshi yangiliklar bor. Inshaalloh mart, aprel oyiga bizda doholat sizlar uchun umra safari takliflar bor. Inshaalloh umra safarini chiroyli o'tkazishingizga Elparvar Fayz albatta ko'makchi bo'ladi. Mana hozir men payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamni masjidlarda, Masjidul Nabaviyda. Shunda orqamda payg'ambarim sallallohu alayhi vasallamni ravzalari va masjidlari. Alloh bu joylarga hammani chaqirishini duo qilib qolamiz inshaalloh. Kim bu joylarga kelib, Madinani osoyishtaligini, Madinani shukuhini, payg'ambarim sallallohu alayhi vasallamni yurgan joylarini ko'rishi, payg'ambarim sallallohu alayhi vasallamni yonlarida bo'lishi, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga kirib salomni berib, jannat bog'ida namozlarni o'qishni xohlasa, inshaalloh biz qo'ldan kelgancha sizlarga chiroyli qilib yordam beramiz. Albatta, bizada 3 mahal ovqat, 4 yulduzli mehmonxonalar, avia bilet, viza va hokazo va hokazolar hammasi shu narxda ketadi. Inshaalloh chiroyli gastinitsalarni chiroyliklariga olib kiramiz. Sizlarni imkon qadar yaxshi sharoitda chiroyli ibodat qilishingiz uchun, undan tashqari tavbani qilib yurishingiz uchun biz qo'limizdan kelgan barcha ishlarni qilamiz va inshaalloh uyaltirib qo'ymaymiz. Elparvar Fayzda hamma narsa haqqoniy, Elparvar Fayzda yolg'on yashirin gaplar yo'q. Biz osmondagi oyni olib beramiz deb sizlarga aytib aldab yoki boshqa qilib yurmaymiz. Bor narsani boricha yetamiz va albatta shu aytilgan narsalarni sizlarga qilib berish uchun jon jahdimiz bilan harakat qilamiz. Inshaalloh bu joylarga kelish, bu joylarga kelish, bu men uje etishga tasavvurimda gap yo'q bu joylarga kelish bo'yicha. Bu joyga kelganingizdan keyin o'zingiz hammasini tushunib olasiz. Musulmonlarni rasuli payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni oldilarida bo'lish bu yer yuzidagi eng baxt, katta baxt. Shuning uchun bizga bemalol murojaat qilaveringlar, inshaalloh chiroyli qilib sizlarni yetkazib, hamma narsasiga qarab turamiz. Alloh rozi bo'lsin.